Assalomu alaykum. Fazli oshxonaga xush kelibsiz. Bu safar juda ham zo'r, og'izda eriydigan sgushonkali pechenyalarni pishirishni ko'rsatib beraman. Demak, birinchi bo'lib xamir qoramiz. Idishga 2 stakan unni elakdan o'tkazib olamiz. Men turon unidan tayyorlayman, chunki turon unidan tayyorlangan pishiriq va taomlar mazali va har doim ko'ngildagidek chiqadi. Unga choy qoshiqni uchida tuz, 5 gram vanilin, 10 gram razrixli til qo'shib, yaxshilab aralashtiramiz. Va 200 gram yumshoq margarinni solib, qo'limizda un bilan margarinni o'qalab, ushoq holatiga keltiramiz. Endi bunga 150 gram 15% smetanani ham qo'shib, xamirni qorishda davom etamiz. Bu xamirga shakar qo'shilmaydi, chunki ichiga soladigan nachinkamiz juda ham shirin bo'ladi. Xamir juda ham yumshoq, qo'lga yopishmaydigan bo'lishi lozim. So'ng zuvalachamizni mayda bo'laklarga kesib chiqamiz. Bu kesib olgan zuvalachalarimizning kattaligi yong'oqdek, og'irligi esa taxminan 30 gramdan bo'ladi. Hammasini dumaloqlab idishga taxlaymiz va ustini paket bilan yopib, muzlatkichga 1 soatga olib qo'yamiz. Xamir muzlatkichda tinib qotadi va shunda ularni yoyishimiz qulay va oson bo'ladi. Zuvalachalar muzlatkichda turdi. Endi stolni unlab, har birini to'rtburchak ko'rinishda yoyib olamiz. Ichiga 1-1.5 choy qoshig'idan quyiltirilgan sutni surib, ikkita chetini bukamiz va rulet ko'rinishida chiroyli qilib o'raymiz. Quyiltirilgan sutni ustidan ozgina maydalangan yong'oq qo'shsa ham bo'ladi va shunda pechenyalarimiz undan-da mazali chiqadi. Shu tariqa hamma pechenyalarni tugib tayyorlab olamiz. Ushbu retseptdan 20-22 dona pechenyala chiqadi. Pechenyalarni pergament solingan listga orasini ozgina ochib taxlab chiqamiz. Va qizib turgan duxovkani 180 darajasida 25-30 daqiqa atrofida ustalari tillarangiga kelguncha pishirib olamiz. Juda ham qizarishini kutish kerak emas, bo'lmasa pechenyalarimiz quruqroq bo'lib qolishi mumkin. Pechenyalar pishib bo'ldi, sovigach ustiga shakar upasini sepib, dasturxonga tortsak bo'ladi. Siz ham albatta ushbu og'izda eriydigan yumshoqqina pechenyalarni tayyorlab ko'ring va oila a'zolaringizni xursand qiling. E'tiboringiz uchun rahmat. Fazli oshxona YouTube kanalimizga obuna bo'ling hamda Instagram va Telegram sahifalarimizga ham qo'shilib, yangidan yangi retsept va uy bekalariga kerakli maslahatlardan xabardor bo'ling. Hammaga xayr, salomat bo'linglar.